Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun sizlar bilan biz birgalikda falsafa darsiga oid bo'lgan 4-mavzu, borliq falsafa kategoriyasi mavzusini boshlaymiz. Quyida rejalar bilan tanishib olamiz. Birinchi reja, borliq tushunchasining tahriri, falsafa tarixida borliq muammosi. Ikkinchi reja, borliq shakllarining tasnifi, tabiat borlig'i, ma'naviy borliq, ijtimoiy borliq, inson borlig'i, virtual borliq tushunchalari. Uchinchi reja, substansiya va substrat, monizm, dualizm va pluralizm tushunchalarining o'ziga xos xususiyatlari. To'rtinchi reja, harakat, materiyaning yashash sharti, falsafa tarixida makon va vaqtga substansional va relatsion yondashuvlar deb nomlanadi. Foydalanilgan va tafsilotlar adabiyotlarda xatman tanish boshlanishini so'rayman. Bugungi mavzumiz doirasida qo'llaniladigan tayanch tushunchalar va iboralarni aytib o'taman. Bugun darsimizda borliq, ontologiya, moddiy borliq, ma'naviy borliq, materiya, makro dunyo, mikro dunyo, mega dunyo, harakat, makon, zamon, tabiat, substansiya, substrat va hokazo tushunchalardan foydalanamiz. Borliq bu butun mavjudotni, uning o'tmishi, hozirgi davr va kelajagini qamrovchi falsafiy tushuncha sifatida ko'rib chiqamiz. Xo'p, dastavval borliq tushunchasi qanday paydo bo'lgani haqida gapirib o'tamiz. Borliq tushunchasi bu yunoncha ontologiya, ya'ni ontos mavjudlik va logos ta'limot so'zlarini birikmasidan tashkil topgan hisoblanadi. Ya'ni borliq haqidagi ta'limot degan ma'noni anglatadi. Bu atama 1513-yilda ilk bor Galenus tomonidan falsafa to'g'risida qo'llanilgan hamda Christian Wolff tomonidan o'sha falsafaga oid darslarda qo'llanilgan tushuncha hisoblanadi. Va ulardan ilgari qadim yunon falsafalari ham ontologiyani mazmun qiluvchi turli fikrlarni ilgari surishgan. Borliqqa munosabatlarning xilma-xilligi, albatta borliqqa turli xil munosabatlar bor. Ulardan o'sha mifologiyani bosh maqsadi bu yerda borliqni kim yaratgani haqida gapirib beradi. Mifologiya falsafaning bosh maqsadi bo'lsa, borliqning nimaligi, u qayerdan paydo bo'lgani va qayerga yo'qolishini oqilona tushuntirib beradi. Olamning manzarasi, ya'ni borliqning manzarasi degan tushuncha bor hozirgi kunda, demak, dunyoning mifologik manzarasi, dunyoning diniy manzarasi, dunyoning tabiiy ilmiy manzarasi hamda dunyoning falsafiy manzarasi kabi turlarga bo'linadi. Endi falsafa tarixiga e'tibor qiladigan bo'lsak, falsafa tarixida borliq masalasiga qanday fikrlar bildirilgan? Borliq kategoriyasi paydo bo'lish bilan shakllangan va ischil nazariy qiziqish predmetiga aylangan bo'lsa-da, dunyo haqida odamlar ancha oldinroq fikrlarga boshlaganlar va tasavvurlar ham ko'p sonli afsonalar mitlarga qancha yetib borib, bizgacha yetib kelgan. Borliq muammosini falsafiy anglab yetishga ilk urinishlar miloddan avvalgi 1000-1000 yillikda vujudga kelgan qadimgi Hind va qadimgi Xitoy falsafalarida biz yaqqol kuzatishimiz mumkin. Ayniqsa borliq haqidagi falsafiy qarashlar qadim yunon falsafasida yaqqol ko'zga tashlanadi. Endi borliq to'g'risida qadim yunon olimlarining bir qanchasining fikrlarini keltirib o'taman. Masalan, qadim yunon olimi Fanis fikricha borliq asosida suv yotadi. Ya'ni barcha narsalar suv tashkil qiladi. Pifagor bo'lsa, hamma narsa sonlardan iborat degan tushunchalarni berib o'tgan. Anaximen bo'lsa, hamma narsani havo boshqaradi. Ksenofon bo'lsa, hamma narsa yer va suvdan iborat, kerakli barcha narsalar olovdan iborat ekanligini fikrda aytib o'tganmiz. Demokrit, Leibnizlar oldigan bo'lsak, ular atomistik nazariya vakillari, ya'ni barcha narsa mayda bo'linma zarrachalar atomlardan deb aytgan edilar. Endi Yevropada o'tgan olimlardan masalan David Hume va George Berkeley borliqni sezgilarimiz majmuasi deb talqin etishgan. Nemis klassik falsafasidagi Hegel bo'lsa, borliqni mavhumlik, mutlaqni namoyon bo'lishi deb ta'riflaydi. Ya'ni yo'qlikdan borliq paydo bo'lgan va yo'qlikka qarab ketish haqidagi o'zining fikrlarini ilgari suradi. Sharq mutafakkirlaridan Ibn Sino, Farobi bilan oladigan bo'lsak, ular fikrlaricha, masalan, Farobi fikricha borliq ikkiga bo'ladi: vujudi vojib hamda vujudi mumkin. Ibn Sino fikricha borliq asosini vujudi vojib, ya'ni Alloh tashkil etishi haqidagi fikrlarni ilgari suradi. Abu Nasr Farobi ham bu yagona borliqni 6 ta bosqichda iborat deb hisoblagan, ya'ni sabablardan iborat deydi. Ya'ni birinchi sababni Xudo, ikkinchi sababni samoviy jismlar borligi, uchinchi sabab bu aql, to'rtinchi sabab jon, beshinchi sabab shakl va oltinchi sababni modda deb atagan edi. Borliqni ontologiyada ikkita asosan kategoriya o'rganiladi. Bular borliq va yo'qlik deyalektikasi. O'sha
keltirilgan fikrda amalda mavjud narsagina borliqqa ega bo'lishi mumkin degan xulosa chiqarish imkoni beradi. Yo'qlik esa har qanday tilda amalda mavjud bo'lmagan narsa bilan tenglashtiriladi. Va boshqacha tushunish ham mumkin ham emas. Endi borliq va yo'qlik dialektikasi. Borliq va yo'qlik o'rtasida dialektik o'zaro aloqa mavjud. Yo'qlik borliqni inkor etadi va narsa, jism, hodisa, ong o'zini xosda yo'qotgan holatda yo'qlik atamasi ishlatiladi. O'tgan zamonlardagi borliq yo'qlikdir. Borliq doim hozirgi zamonda mavjud bo'ladi. U faqat hozirgi zamonda o'zini namoyon etadi. Borliq falsafiy kategoriyasi sifatida dunyoni uning butun rang-barangligi, turli-tuman namoyon bo'lish shakllari bilan yaxlit aks ettirish imkonini beradi. Borliqlar ayni paytda o'zida moddiy va ma'naviy turlarga ham bo'linadi. Endi moddiy turlarga tabiat borlig'i, inson borlig'i, jamiyat borlig'i, ma'naviy turlarga obyektivlashgan, individuallashgan borliq hamda asl tabiiy borliq hamda inson tomonidan yaratilgan tabiiy borliq turlariga bo'linadi. Tabiat tushunchasi nima? Tabiat tushunchasi haqida gapirib o'tdik. Bu tabiat tushunchasi keng ma'noda butun borliqni, butun dunyoni barcha rang-barang shakllar bilan o'sha bir holatda aks ettirish. Tabiat atamasining tor ma'nosi o'sha obyektiv borliqning biosfera, ya'ni hayot sohasi deb nomlangan qismini anglatadi. Tabiat tushunchasining maxsus talqindagi e'tibor muhokamasi predmetning ildizlari, fundamental asoslarini yoritishga o'z e'tiborini qaratadi. Tabiat qadimgi inson tabiatga to'la singib ketgan qadimda va unga butunlay qaramaydi. U tabiatdan ajralmagan holatda o'zini unga qarshi qo'ymagan. Antik davrda tabiat insondan deyarli hamma narsada ustun bo'lgan, qudratli kuch bo'lgan. Bo'lib qolishda davom etgan. Lekin u odamzod nazariy anglay o'tgan uni, demak odamzod nazariy anglay boshlagan ekan ekan. Yangi davrga kelib, u nafaqat nazariy, balki tabiatni ishlik jihatdan ham anglash bosqichlariga ko'tarildi. Noosfera tushunchasi. Noosfera yunoncha bu aql zakovat qovog'i degan ma'noni bildiradi. Fanga bu tushunchani Bernard tomonidan kiritilgan. Uni ham xuddi biosferaga o'xshagan oddiy o'sha moddiy tuzilma deb hisoblagan. Endi olamning tabiat, o'sha odamning tabiatga salbiy ta'sir oqibatlari haqida gaplashsak, demak odam tabiatdan o'zi yaralyapti, tabiatda bir qismi sifatida kelyapti, lekin salbiy ta'sirlari ham yo'q emas. Masalan, keltirib o'taman, yerning darmonsizlanishi butun tarix davomida, ayniqsa 20-asrda odamzod foydali qazilmalarni shafqatsizlarcha va son-sanoqsiz qazib chiqardi. Yerning ifloslanishi, suv hovuzlari, atmosferani sanoq chiqindilari bilan to'lib ketishi, o'zimlik hayvon dunyolari uchun yashash uchun shart-sharoitlar yomonlashishi, o'rmonlar kesilishi, atmosferani g'azlab turadigan o'rmonlarimizdan keskin kesilib ketishi, atom energiyasidan tinchlik yo'lida foydalanish, yer usti va yer ostidagi portlashlar va hokazo bular demak odamning salbiy ta'sirlaridan birlari hisoblanar ekan. Endi bo'lsa, borliq turlari. Borliq turlari bular quyidagilardan iborat: real borliq, virtual borliq, tabiiy borliq, ijtimoiy borliq hamda ulardan bir qanchasini biz keltirib o'tamiz. Masalan, moddiy borliq deganda nima tushunamiz? Moddiy borliq bu tabiat va atrof olamdagi moddiy jismlar, narsalar, hodisalarning borligi, mavjudligi moddiy borliq deyiladi. Ideal borliq idealning mustaqil real sifatida individuallashgan ruhiy borlig'i va obyektivlashgan ruhiy borliq ko'rinishida mavjudligini biz bilamizki, ideal borliq deb ataladi. Ijtimoiy borliq insonni qurshab turgan jamiyat borlig'i, ijtimoiy borliq. Inson borlig'i insonning ma'naviy va ruhiy borlig'i, bu inson borlig'i deyiladi. Yana bu qo'shimcha yuqori aytib o'tdim, masalan, qo'shimcha borliq bilan nominal borliq va fenomenal borliq. Bunda nominal borliqda uni tashqaridan kim kuzatayotganligi aniq qatingiz, u real mavjud borliq. Fenomenal borliq bo'lsa zohiriy borliq, ya'ni biluvchi subyekt qanday ko'rinishiga bog'liq. Hozirgi kunda yangi borliq tushunchasi paydo bo'ldi. Bu virtual borliq degan tushuncha, ayniqsa 21-asr axborot texnologiyalari asrida bu tushuncha qanday paydo bo'ldi? Virtual so'z lotincha mumkin bo'lgan degan ma'noni bildiradi. 1970-yillarda Massachusetts texnologiya universitetida Jerome Lyner tomonidan o'ylab topilgan va o'zining 1984-yilda virtual borliq firmasiga asos solgan. Virtual borliq atamasi muammolarga amerikalik kinematograflar tomonidan kiritilgan. Ular muayyan sabablarga ko'ra tabiiy yo'l bilan amalga oshirib bo'lmaydigan hayoliy imkoniyatlarni
belgi grafik şekilde suni amalga oshirish mumkinligi haqidagi yana shu kinetikani ham ishlab chiqqanlar. Virtual borliq inson real borliqda harakat qilayotgan illyuziyasini kompyuter yaratib beruvchi interaktiv texnologiya hisoblanadi. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, borliq shakllarini ajratishda substansiya tushunchasi mavjud. Substansiya bu mohiyat, asosli yotuvchi nimadir degan ma'noni bildiradi. Masalan, substansiya tushunchasi mohiyati. Masalan, falsafada substansiyaga bog'liq asoslar, materiya, xudo, efir, ong degan tushunchalar bilan keladi. Falsafa tarixida substansiya haqida qarashlar, masalan, Spinozani qarashlarini oladigan bo'lsak, yoki mana bu ko'rib turibsiz, Golbaxni qarashlarini oladigan bo'lsak, o'zlarining fikrlarini berib o'tgan. Substansiyaning o'ziga xos xususiyatlari ham mavjud yuqoridagi diagrammada. O'ziga xos xususiyatlarini sizlar o'qib o'rganishlaringiz mumkin bo'ladi. Masalan, Sharqda masalan, Ibn Sino, Farobi, Al-Kindi, Ibn Rushd asarlarida ham substansiya narsaning moddiy yoki ma'naviy asosi mohiyati deb tushunilgan. Substansiya qarama-qarshi tushuncha ham mavjud, bu aksidensiya deb ataladi. Buni biz hammamiz bilamiz. Farobi, masalan, Abu Nasr Farobi olamda substansiya aksidensiya hamda ular yaratuvchi marhamatli ijodkordan boshqa hech narsa yo'qdir degan, masalan, olma substansiya bo'lsa, uning qizilligi esa aksidensiyadir deb tushuntirib o'tadi. Substansiya taqqilashda falsafada ikki xil yo'nalish bor, bu antologik yo'nalish hamda genetik yo'nalish. Biz sizlar bilan bu mavzuni o'tganimizda antologiya bu borliq haqida ta'limot edi, genetologiya bilish haqidagi ta'limot edi. Antologik yo'nalish, antologik yo'nalish bo'yicha masalan Francis Bacon, René Descartes'larning mana fikrlarini sizlarga keltirib o'tdik. Yana masalan Spinoza hamda Leibniz fikrlarini ham keltirib o'tsak bo'ladi. Masalan, Leibniz fikricha olamning asosida ko'plab mustaqil substansiyalar, ya'ni monadalar yotadi degan fikr juda ham qiziqarli fikrlari bor. Gnostik yo'nalish bo'yicha Immanuel Kant, Hegel o'zining absolyut g'oyalari bilan keladi. Substansiya tushunchasini birgalikda substrat tushunchasi ham bor. Substrat tushunchasi bu asos, to'shama, taglik degan ma'noni bildiradi. Substrat tushunchasini o'sha qadimgi Hind falsafasida olamning asosida to'rtta bo'lmasa suv, havo, tuproq, olov yotadi deb ta'lim beriladi. Bunday qarash Markaziy Osiyoda hatto mana Avestoda ham ko'rishimiz mumkin. Qadim Yunon falsafasida masalan Levki, Demokrit, ular atomistik nazariyada Epikur, Lukretsiy fikricha dunyo atomlardan va bo'shlik tashkil topganligini aytib o'tadi. Biz yuqorida aytib o'tdik, Anaximandr Aperoni, Aflotunning g'oyasi, Falesda suv, Geraklitda olov haqida ta'limlar berib keladi. Borliq haqidagi konsepsiya. Borliq haqidagi konsepsiyada borliq haqidagi konsepsiyalar bor. Ularda orasida mana geosentrik va no geosentrik model tizimlar ham mavjud. Bu yerda geosentrik dunyo, geliocentrizm va no geosentrik dunyo degan tushunchalar keltirib o'tiladi. Har birta tushunchasini alohida sizlarga demak, diagramma tarzida keltirib o'tganman. Borliqning atributlari nima? Borliq atributlari bu harakat, fazo va vaqt. Bu borliqning atributlari hisoblanadi. Atribut tushunchasini bilamizki, bu atribut bu baxsh etaman degan ma'noni bildiradi lotincha. Borliq albatta har qanday borliqda harakat mavjud. Harakat borliqning asosiy mavjudlik usuli hisoblanadi. Harakat shakllari fizik, mexanik, kimyoviy, biologik, ijtimoiy turlari hisoblanadi. Mana harakatni uzluksiz harakat, uzluk bilan harakat, barqaror, o'zgaruvchan maqtub harakatlar sifatida keltirib o'tadi. Harakat to'g'risida Farobiy va Ibn Sino fikrlarini sizlarga keltirib o'tdik. Pastda mana uni har birtasini o'z alohida fikrlari mavjud. Bu yerda masalan klassik metafiziklar harakatda deganda nimani tushunyapti? Dialektika taraf turlari harakat deganda nima tushunyapti? Masalan, bu yerda olyapmiz. Klassik metafiziklar jismning shu vaqtda shu joyda boshqa vaqtda va boshqa joyda bo'lishini tushunadi. Dialektik tarafdorlar bo'lsa, harakatning ziddiyatli ekanligini yakdillik bilan tan oladi. Keyingisi obyektiv borliqning miqdor va sifat o'zgarishini ifodalash harakat va rivojlanish. Harakat bo'lsa, albatta rivojlanish bor ekanini tushuntirib beradi. Harakat va harakatsizlik. Harakat demak, abadiy bo'ladi. Yo'q bo'lmas, materiyadan ajralmas va mutloq, harakatsizlik bo'lsa nisbiy, bu o'tkinchi tushuncha hisoblanadi. Harakat va taraqqiyotning mutanosibligi. Mana sizlarga tushuntirib berganmiz harakat va taraqqiyot. Harakat va taraqqiyot tushunchalari. Yo'nalishlari, ketma-ketligi, vorisligi, takrorlanishligi, eskini inkor qilinishi, taraqqiyot bu jarayon ekanligini yoritib berganmiz. Harakat va sokinlik. Harakat va sokinlik mana shu to'g'risida mana
sizlerin slaytlarda ketyapmiz. Harakatli tiplar, progress, regress, materiya tushunchasi bu yerda o'ziga xos barcha materiya o'sha borliqning moddiy shaklini, materiya o'ziga xos barcha jismlarni, hodisalarni, jarayonlarni, ularning xususiyatlarini qamrab oladi. Materiya nima ekanligi, moddiy obyektlarni birlashtiruvchi borliq moddiy shakl ekanligini, materiya mana bu yerda tushunib ketyapmiz. Materiyaning ko'rinishlari, materiyaning qanday ko'rinishlarga ega ekanligini, materiyaning strukturali darajalari haqida mikro dunyo, makro dunyo, mega dunyodan tashkil topishi, borliqni asosiy tuzilish shakllari, ya'ni strukturaviy shakli deyiladi, fazo va vaqtga mavjudligini izohlanadi. Fazo va vaqt, fazo vaqtning borliqni umumiy shakllari ekanligini keltirib o'tyapmiz. Mana bu yerda fazo vaqtning tabiati, masalan, suvga oid qarashlar bor, suv yuqori rejadan borida substansial konsepsiya hamda relatsion konsepsiya bo'lgan. Substansial konsepsiya tarafdorlari bu yerda ketyapti mana. Relatsion konsepsiya tarafdorlari masalan, Avgustin, Arastu, Kindey. Makon va vaqt falsafasi tarixida substansial yo'nalish, relatsion yo'nalish kabi turlarga bo'lib o'rganyapmiz savatasini. Makon va zamonda ular qanday mohiyatlarga ega ekanligini keltirib o'tyapmiz. Makon va zamonda obyektiv xususiyat kasb etish yoki etmasligiga ko'ra idealist materialist turlarga bo'lyapmiz. Hamda shuning bilan mavzu doirasida keng ko'lamli bo'lgan mavzuni yoritishga harakat qildik. Xulosa qilib aytganda, albatta borliq bizning mavjudligimiz asosi hisoblanadi. Borliq yo'qdan bor bo'lmaydi, bordan yo'q bo'lmaydi. Dunyodagi barcha narsalar birining ikkinchisining mavjudligini albatta taqozo qiladi. Borliqning asosi birlamchi tabiat va ikkilamchi tabiat bo'lib, ular doimo uzviy aloqador hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.